Assalamu alaykum qarindoshlarım. Men Mihray Rahman, kitap o'qish munbiridan bevosita o'qish tarqatyapmiz. Albatta o'qiyotganimiz Shirin Bo'laq serasi. Tünögünkü o'qishliqda biz Iranning musulmonlar qo'shinining Badriga qarab yurib ketganligi degan mazmun to'xtagan edik. Unda bo'lsa, davomlashtiraylik. Diqqatinglarni bergaysizlar. Musulmonlar qo'shinining Badriga qarab yurib ketganligi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerinin to'liq tayyorlik qilib olishini kutib o'tirmayla yo'lga chiqdi. U Madina taq yo'li bilan otlanib yoki Biri Ravha degan yerga borgucha Makkaga boradigan cho'ng yo'lni bo'ylab mangdi. Biri Ravhadan qo'zg'alganda Makka yo'lini so'lga tashlab Naziya tarafga burilib, Naziyaning bir chetidan yo'l oldi. Naziya bilan Sapra jilg'isi degan yerning o'tirisidan Rahqan deb atiladigan bir vodini kesib o'tdi. Ondan bir tar jilg'idan o'tib, tuvaniga qarab mengib Sapra degan yerga yaqinlashdi va mushu yerda to'xtab Busayis ibn Amrul Juhani bilan Ari ibn Zaqba al-Juhani Badri kentiga karvonning ahvolini maxfiy chorlab kelishga avatdi. Makkada jakarchi. Ammo karvonning ahvoli mundaq bo'ldi. Abu Sufyan bu karvonning bosh mas'uli bo'lish sifati bilan intayin paxas bo'lib, ehtiyotchanlik bilan yo'l tutdi. U Makka Sham yo'lining xavf-xatardan xoli emasligini bilgachga, karvonning oldida yapla payloqchi va ayg'oqchilarni avatib ahvol egallab mangdi va o'tgan-kechgan yo'lovchilardan so'rab turdi. Uzun o'tmay uning payloqchilari Muhammad karvoniga tegish qilish uchun odamlarni boshlab chiqibdimish. Muhammad karvonga tegish qilish uchun odamlarni boshlab chiqibdimish degan axborotni yetkazdi. Bu chog'da Abu Sufyan Zamzam ibn Amril G'arni setib bilib, Makkaga Qurayshlarning karvondagi mollarini va odamlarni qo'g'dash uchun askar chiqarishga chaqiriq qili avatdi. Shuning bilan Zamzam intayin tez suratda yo'l yurib, oxir Makkaga yetib keldi va Batni Vari degan yerga to'xtab, to'g'isining burnini kesib, to'qimini ta'tir o'radi. Ustidagi kiyimini yirtib tashlab, miyat bir izohat borki, bunda qilish xabar qilmoqchi bo'lgan ishning jiddiyligini bildiradi, debdi. To'g'dan tushmay turib, ola to'la salg'ili turdi. U mundaq deydi: "Ah, issit, voy issit. Melinglarga Muhammadning odamlari qo'l soldi. Ulgirolmaysizlar. Ulgirmamsizlar, men bilmayman," deganga o'xshash. Makkalarning qaytirma hujumiga tayyorlanganligi. Makkaliklar chaqmoq tezligida harakatga keldi. Ko'chalar nihoyat jiddiy ko'rinadi va Muhammad va uning odamlari uni, ya'ni karvonni Amri ibn Hazramiyning karvonidagi ish bo'lar deb o'ylamdi. Herkes undaq ish yo'q. Azbray xudo, biz uningga o'zimizni bir to'ntib qo'ymasak deyishadi. Shuning bilan ular bir uyda ikki er bo'lsa, cho'qim har ikkisi atlandi va yoki ikkisining biri atlanib, yana biri o'rniga odam yollab avatdi. Kishilarning chiqmaslik ixtiyori bo'lmadi. Hamma odamning cho'qim atlanishi talab qilindi. Shunga Makka mo'tvarlaridan Abu Lahabdan boshqa birma odam ayrilib qololmadi. Faqat Abu Lahab zimmisida qarzi bor bir kishini qarzni ko'tarib o'tish sharti bilan o'z o'rniga saplab chiqardi. Makkaliklar o'z atrofidagi arab qabillarini safarbar qilgan edi. Ulardami Quraysh jamoatiga tava birma qabila va yoki oymoq ayrilib qololmadi. Faqat Bani Adi jamoatila odam qatnashtirmadi. Makka qo'shinining lashkariy kuchi. Bu qitim Makka qo'shinining yo'lga chiqishi oldidagi lashkariy kuchi 1300 kishi atrofida tashkillandi. Buning ichida 100 ot, 600 savut, soni aniq bo'lmagan nurg'un to'yga tayoqlar bor edi. Qo'shinning bosh qo'mondoni Abu Jahil ibn Hisham bo'ldi. Qo'shinning oziq to'lik ta'minotini Quraysh boylaridan 9 kishi ustiga oldi. Qo'shin bir kun 9 to'yga, yana bir kun 10 to'yga so'yib oziqlandi. Bani Bakri qabilalarining xavfi. Qo'shin yo'lga chiqish oldida Quraysh bilan Bani Bakri qabilasi o'tirsidagi ko'ni adovat va lashkariy surkilishlar tilga ilindi. Shuning bilan bu qabilalar orqa tarafdan zarba bersa, Qurayshlar
İki taşning o'tirsida qilib, cho'ng talafotga yo'liqib, qishdan qo'rqib, irodasidan yenib olmoqchi bo'lishgan edi. Lekin bu chaqda iblis mal'un Suraqa ibn Malik Juishumning siyaqida paydo bo'lib keldi. Men sizlarga Bani Kanana qabilasi, ya'ni ning har qanday yomonligidan boshpana bo'laman deb ularni yo'l ustidagi kutilmagan dushmandan xotirjam qildi. Makka qo'shinining yo'lga chiqqanligi, Qurayshlar shaytonning varisi bilan ko'ngli tindirgandan keyin Alloh taolo tasvirlagandek takabburona kishilarga ko'z-ko'z qilish, Allohning yo'lidan to'sish maqsadida va payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning aytganidek g'azab nafrati bilan tumur qalqonlarni ko'tarishib, Alloh va Allohning payg'ambari bilan qarshilashqili otlandi. Ular musulmonlarni cho'qim to'siya olamiz degan o'y bilan attigan turishib, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam va musulmonlarning Quraysh karvoniga qo'l silishga jur'at qilgandan qattiq xo'rlik his qilgan va g'azab nafrat tashqan holda Madinaga qarab yo'lga chiqdi. Ular shimol tarafda Badriga qarab intayin tez suratda yo'l yurib, yo'l ustida Vadil Uspan Fariya ondan Jufalarni besib o'tdi va Jufaga borganda Abu Sufyanning ularga yangidan yo'llagan mundaq bir axborotini topshirib oldi. Axborotda mundaq deyilgan edi: Sizlar karvondagi odam va mol-mulklarni qo'g'dash uchun chiqqan ekansizlar. Alloh uni o'z panohida saqladi. Shunga qaytinglar. Vassalom. Karvonning qochib ketganligi. Karvonning qochib ketish jarayoni mundaq bo'ldi. Abu Sufyan Makka Sham cho'ng yo'lida janubga qarab intayin ehtiyotchanlik va sagaklik bilan qadam besib kelyotdi. U oldin kuzatish va axborot yetkazish harakatlarini hasillab jiddiylashtirgandan keyin u bir chaqda Badrga yaqinlab keldi va o'z bevosita Badr kentiga karvondan oldinroq kelib Majdi ibn Amr bilan uchrashdi hamda uningdan Madina taraf to'g'riliq gap so'radi. Majdi uningga: "Men g'ayri ahvol sezmadim, biroq uloqliq ikki kishi kelib Abu Duvining keyniga to'gilarini cho'ktirib qo'yib, to'limlarini suv qachilab qo'yib ketganligini ko'rdim" dedi. Shuning bilan Abu Sufyan darhol Majdi ishorat qilgan yeliqi yerga kelib, u yerdagi to'gining yangi mayoqlarini qo'liga elib uvab baxdi va uningdagi xurma urug'chilarini ko'rib cho'chib ketib: "Azbray Xudo, bu cho'qim basirib Madina halipini yegan to'gining mayig'i" dedi-da, darhol karvonning oldiga qaytib, Badrdan o'tadigan cho'ng yo'ldan karvonning yo'linishini o'zgartib, kun petish tamga, ya'ni dengiz sohil tarafga qayrilib mangdi va bu orqali karvonni Madina qo'shinining qo'liga tushib qilishdan saqlab qoldi hamda Makka qo'shini Juhida topshirib olgan yiliq axborotni yo'llatdi. Makka qo'shinining qaytmoqchi bo'lganligi va orada ixtilof yuz berganligi. Makka qo'shini Abu Sufyanning yangi axborotini topshirib olgandan keyin qaytmoqchi bo'lishdi. Lekin bosh jinoyatchi Mustabid Tag'ut Abu Jahl ibn Hisham hakavorlik bilan o'tirg'i chiqib: "Qasam qilmanki, biz Badrga berib, u yerda 2-3 kun turib, to'ylarni so'yib, lashkarlarga ziyofat berib, aroq-sharoblarni ichib, qiz-xonimlarni o'ynatib, butun arablarga bizning qo'shin tartqanligimizni va harbiy kuch quvvatimizni ko'rsatib qo'ymay qaytmaymiz. Shunda qilganda ondan ular bizdan mangu tap tortadigan bo'ladi" dedi. Lekin Ahnas ibn Shurayev Abu Jahlning gapiga qaramay qaytib ketish fikrda ching turib oldi. Ular buningga unamadi. Natijada Ahnas Bani Zuhra qabilasini boshlab, u Bani Zuhra qabilasidagilarning ittifoqdoshi hamda ular mushu yurishdagi mas'uli edi deb izohat beribdi. Qaytib keldi. Natijada Badri urushiga Bani Zuhra qabilasidan birmi odam qatnashmadi. Halbuki ularning soni 300 ga yetadi. Shundan keyin Bani Zuhra jamoati Ahnasning fikridan mamnun bo'lib, uni ulug'laydigan va hurmatlaydigan bo'ldi. Bani Hashim payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning jamoatimi qaytmoqchi bo'lgan edi, ammo Abu Jahl ularga besim ishiltib: "Biz qachon qaytsak,
bu toifalarmi shu chog'da qaytidi deb turib oldi. Shuning bilan Bani Zuhra qabilasi qaytib ketgandan keyin 1000 kishi atrofidagi qurolli qo'shin Badrni nishonlab yo'lga chiqdi. Ular davomli olg'a ilgirlab, oxir Badrga yaqin joyga, ya'ni Badri vodiysining Madinaga yaqin keladigan chegarasi bo'yiga joylashgan to'piliklardan bir to'pining keyniga kelib tushdi. Musulmonlar qo'shinining qiyin o'tkili. Madina qo'shinining axborotchilari payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga u Vida Zafran degan joyga ketib atgan chig'idilar. Karvonning qechib ketganligi va Makkadan zo'r ko'lamda qo'shin tashkillanib chiqqanligi to'g'risida ma'lumot yetkazgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam orqadan topshirib olgan bu ma'lumotlarni atrofli cho'nqur tahlil qilgandan keyin hamon qonliq to'qinishdan saqlanib bo'lmaydiganligini, uning uchun cho'qim jasorat, shijoat bilan yurakli holda olg'a ilgirlashning zo'rligini jazmlashtirdi. Shak shubhasizki, navoda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu qitim Makka qo'shinining musha atrofdagi rayonlarda timiz qilib yurishiga yo'l qo'yadigan bo'lsa, bu Quraysh tarafining lashkariy kuchi va siyosiy jihatdagi ustunligiga madad berganlik, hatto uni ostiridan qo'llaganlik hamda musulmonlarning nom shuhratini yerga urganlik va uni xunuklashtirganlik bo'ladi. Balki texi buningdan keyin islom harakati jonsiz jasadga aylanib qilib, musha atrofdagi islom diniga o'shmanlik bilan qaraydiganlarning hammasining yuragi tomlashib, yomonlikqa jur'at qiladigan bo'lib qolishi mumkin edi. Bu nom shuhrat va xo'rliq deganlarni qo'yib turib, eng muhimi ko'z oldimizdagi hozirgi vaziyatni olaylik. Navoda musulmonlar bu qitim jiddiy pozitsiya tutmasa, Makka qo'shini davomli olg'a ilgirlab, Madinaga bostirib kelib, qo'lida qurolning sunug'im bo'lmagan ammo urush o'tichi oshmamdi va musulmon aholilarni o'z mahallasida qirg'in qilmaydi deb kim kapolatlik qila oladi. Shunaq ekan, Madina arab taraf ozroqli bexasalik qilib, o'zini urushdan qochirsa, musulmonlarning nom shuhratiga emas, hatto mavjudiyatiga ig'ir xavf yetadi albatta. Lashkariy kengash Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ushtumtut o'zgarayotgan bu xatarlik vaziyatning taraqqiyotini nazarda tutib, qo'shin ichida kengaytirilgan lashkariy kengash chaqirdi. U kengashda qo'shinga hozirgi vaziyatni tonishtirdi va qo'shindagi barliq askar qo'mondonlar bilan ham suhbatda bo'ldi. Dal mushu chaqda oz sondagi bir qism kishilar qo'rqib, qonliq to'qinishdan ansiradi. Alloh taolo bular haqida g'animat taqsimoti to'g'risidagi hukmning Allohga va uning payg'ambariga xos qilinganligini, ularning yoqtirmaganligi, Parvardigoringning seni haqliq ravishda uyingdan, ya'ni uying joylashgan Madinadan urushga chiqarganligini, ularning yoqtirmaganligiga o'xshaydi. Mo'minlardan bir guruh odam dushmanga qarshi urushga chiqishdi. Albatta, yomon ko'rdi. Ular go'yo alomatlari ko'rinib turayotgan o'limga haydilayotgandek, haqiqat oydinlashayotgandan keyin haqiqat, ya'ni urushga chiqish masalasi ustida sen bilan munozirlashadi. Qur'oni Karim sura Anfal 8-sura 5-6 oyat. Bu chog'da qo'shin qo'mondonlaridan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'rnidan turib nihoyat dono so'z qildi. Arqadan Umar ibn Hattob radhiyallohu anhu o'rnidan turib ifoda bildirdi va oqilona fikr berdi. Ondan Miqdod ibn Amri radhiyallohu anhu o'rnidan turib, "Ey Rasululloh, sen Allohning ko'rsatmasi bo'yicha mang'in. Biz sen bilan birga bo'lamiz. Allah bilan qasamki, biz sana Bani Isroil Musa alayhissalomga degandek, sen Parvardigoring bilan birga berib ikkinglar urushinglar. Bizmi bu yerda o'tirib turayli." Qur'oni Karim sura Maida 5-sura 24-oyatning bir qismi. Demaymiz, balki sen Parvardigoring bilan berib urush qilgan, bizmi sen bilan birga turib urush qilamiz deymiz. Seni haq din bilan avatgan Alloh bilan qasamki, agar sen bizni parkul g'imad ma'nosi badandagi bir joyning nomiga va boshlasang, oshu yerga yetmaguncha hargiz to'xtamaymiz, dedi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Uningga nihoyat yaxshi dedi va xayrlik duo qildi.
bu 3 rəhbər muhacirlardan idi. Halbuki muhacirlar qoşunda az sonliqini egallaydi. Şuna Peyğəmbər sallallahu alayhi və sallam Ansar rəhbərligining fikrini elib baxmoqchi bo'ldi. Chunki ular qo'shinda ko'p sonliqni tashkil qiladi. Eng muhimi, Ansarlar bilan Aqaba kuni bitishgan bay'at moddalarida Ansarlarning Peyğəmbər sallallahu alayhi və sallamni Madinaning sirtidami qo'g'dab urush qilish majburiyati bor edi. Hamda bir qitim urush yuz berib qolsa, jang maydonining eng ig'ir yuki oshilarning zimmasiga yuklanadi. Şoňa Peygamber sallallahu alayhi ve sellem bu 3 rəhbərinin sözünü anlap bolgandan keyin Ansarlarga qartıp, "İxalayiq, toğru məsləhətinlər bolsa, beringlar" dedi. Bunu sizge Ansarlar qismining qo'mondoni Said ibn Ma'az radhiyallahu anhu "Azbiray Xuda, bizni demakchimisan, ey Rasulullah" dedi. Peygamber sallallahu alayhi ve sellem "Ha, shundaq" degan edi. Said, "Biz sana iman keltirdik. Seni ras payg'ambar deb chin tutdik. Sen ilib kelgan dinning haqligiga guvohlik berdik va uning uchun so'zingni anglashga, amringga itoat qilishga ahdu paymon berdik. Ey Rasulullah, irodang bo'yicha ish qilgin. Seni haq din bilan avatgan Alloh bilan qasamki, agar sen bizni mushu Qizil dengizga kirishga buyursang, cho'qim bosh tortmay kiramiz. Birimizmi ayrilib qolmaymiz. Atilikda düşman bilan tutuşup qilishni hargizmi yomon ko'rmaymiz. Biz chidamchan, subatliq ishlardirmiz. İnşallah bizlardan mamnun bo'ladigan ishlarni ko'rsan. Şoňa ishlaringni Allohga topshirib, yo'lingni davomlashtirgin dedi. Ey Allah. Yana bir rivoyatda Said ibn Ma'az radhiyallahu anhu Peygamber sallallahu alayhi ve sellemge "Ey Rasulullah, ihtimal sen Ansarlar faqat menga yordam berish va meni qo'g'dashni Madina ichida majburiyat deb biladi deb qo'rqayotgan bo'lishing mumkin. Men Ansarlarga vakolatan so'z qilay ham javob beray. Sen bizni xohlagan yerga boshlab borgin, xohlagan kishi bilan ahdi aloqa o'rnatgin, xohlagan kishidan aloqa rishtini uzgin, mol dunyolarimizdan o'zing xolab olgin, o'zing xolab qo'yib bergin. Har holda sening ilib olganing biz uchun qo'yib qo'yguningdan chararoq. Bizning har qanday ishimiz bilan buyurgan ishga mansubdir. Alloh bilan qasamki, agar sen Hamdonning baraka degan yeriga yo'l olsang, bizmi cho'qim sen bilan birga otlanamiz. Va qasam qilamanki, agar bizni mushu dengizga kirishga buyursang, ikkilanmasdan kiramiz degan. Said radhiyallahu anhuning so'zi Peygamber sallallahu alayhi ve sellemge zo'r ilhom bo'lganchigi, u bu gapdan nihoyat mamnun bo'ldi. U mundaq dedi: "Olg'a ilgirlayli, umidvor bo'layli. Alloh menga ikki toifning birini va'da qilgan. Qasam qilmanki, go'yo men shu topda mushriklarning malaqdek yotgan o'liklarni ko'rgandek bo'lyapman." Musulmon qo'shinining davomli olg'a ilgirlaganligi yig'in oyoqlashgandan keyin Peygamber sallallahu alayhi ve sellem Zafrondan yo'lga chiqib, Asafir deb atiladigan bir davondan ochdi. Bu yerda Dayya deb atiladigan kichik bir kentga tushdi va Fanon zot borki, cho'ng tog'dan qilishmaydigan bir do'nglik debdi. Ni o'ngga tashlab mengib, Badrga yaqin bir yerga kelib o'rinlashdi. Peygamber sallallahu alayhi ve sellemning bevosita chorlashga chiqqanligi. O'sha yerda Peygamber sallallahu alayhi ve sellem hijrat safardishi va qordagi hamrohi Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu bilan billa o'z bevosita chorlashga chiqdi. Ikkilan Bakr qo'shinining bargohi bo'lib qilishi mumkin deb faraz qilingan yerning atrofida yiroqdan kuzatib chorlayotganda ushtum tutib bir peshqadam arab buvayga uchrab qoldi. Peygamber sallallahu alayhi ve sellem uningdan Quraysh qo'shini va Muhammadning odamlari hozir nalarga yetib kelgandi deb so'radi. Peygamber sallallahu alayhi ve sellemning uningdan o'zini so'rab qo'yishdagi maqsadi o'zining salohiyatini oshkorlamaslik uchun edi. Lekin hiliqi buvay, sizlar menga o'zinglarning kimligini aytib bermaguncha men aytib bermayman deb turib oldi. Peygamber sallallahu alayhi ve sellem uningga "Avval sen aytib bersang, ondan biz aytib beramiz" degan edi. Buvay: "Avval men, ondan sen"
Şundaqmı? Dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, şundaq dedi buvay. Anlaşımca Muhammed adamları bilen palani günü yolga çıqqanmış. Manga xabar qilgan kişinin gepi rast bolsa, ular bugün palani yerde dedi. Medine qo'shini o'rlashgan o'rni tilga elib, yana anglashimcha Qurayishlar palani kuni yo'lga chiqqan ekan. Ashu xabar rostli bo'lsa, ular bugun cho'qim palani yerda dedi. Qurayish qo'shini tushgan yerni atab. U bu xabarni aytib beribla. Sizlar ikkinglar kim bo'lasizlar deb so'ragan edi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Biz Sudin deb javob berdi. Da ot tizginni tartqanicha ketib qoldi. Buvay, Sudin degan nima gap u? Iroq suyidimi yoki deb eg'isni ushlabla qoldi. Makka qo'shini to'g'riliq muhim bir ma'lumotga erishish. Shu kuni kechda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yangi chorlovchilarni tayinlab dushman ahvolini egallashga avatdi. Bu vazifani muhojirlarning peshqadamlaridan Ali ibn Abi Talib, Zubayr ibn Avvam va Said ibn Abi Waqqas raziyallohu anhum qatorliq 3 kishi o'z ustiga olgan edi. Ular Badr kentining suv eqini bo'yiga berib edi. Suv eqini bo'yiga berib edi. Makka qo'shinining suv to'shig'ichi 2 odami uchrashib qoldi. Chorlovchilar darhol ularni tutib, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yeniga haydab keldi. Bu chaqda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namoz o'qiyotdi. Boshqalar oldirab ularni so'roq qilishga boshladi. Ular yana 2 asr biz Quraysh qo'shinining suv to'shig'ichilari, ular bizni suv ilib kelishga avatgan dedi. Bu gap musulmonlarga yoqmadi. Chunki ular bu ikkilarning Abu Sufyanning odamlari bo'lib qilishini, chunki ularda texcha karvonni qo'lga tushirish umidi uzilmagan edi. Ni umid qilib atadi. Shunga musulmonlar haliqi 2 asrni qattiq urdi. Ular biz Abu Sufyanning odamlari degandan keyinla anda urushni to'xtatdi. Uningcha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namozdan farq bo'ldi va ko'pchilikka ochiqlangandek ular rost gap qilsa urdinglar, yolg'on aytsa qo'yivatdinglar. Asfiray Xudo, ular avval rost aytgan edi. Ular cho'qim Quraysh qo'shinining odamlari dedi. Anda ularni o'zi bevosita so'roq qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytinglar, Quraysh qo'shini nada deb so'rdi. Asrlar ular avu ko'rinib turgan Iroq do'nglikning keyinda. Ozmi ko'pmi? Bak ko'p. Soni qanchalik bilmaymiz. Ular bir kunda nech to'yga so'yidi. Bir kunda 9, yana bir kuni 10 ni so'yidi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni anglab, ularning soni 900 bilan 1000 ning arlig'ida ekan dedi. Ondan keyin yana so'roqni davomlashtirdi. Quraysh qatillaridan kimlar bor? O'tbi bilan Shayba, Rabiyaning 2 o'g'li. Abul Baxtari ibn Hisham, Hakam ibn Hizam, Naffal ibn Huwaylid, Haris ibn Amiri, Tuayma ibn Adi qatorliqlar bor deb aytdi. Yana bir qancha kishining ismligini topshirdi. So'roqdan keyin Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'shinda so'z qilib, Makka sizlarga jigar porlarini chiqartibdi dedi. Simsim yomg'ir. Shu kechasi osmon bulutlanib yomg'ir yog'di. Alloh taolo yomg'irni mushriklar tushgan joylarga ko'p yog'dirib o'tganlikdan ular olg'a ilgirlashdan to'silib qoldi. Musulmonlarning ustiga simsim yomg'ir yog'di. Bu ularni pakladi va shaytonning paskana meynatchiliklarini ketkizdi. Yer qatdi, qumlar chingdilib, odam va hayvonlarning qadami yetib ketmaydigan bo'ldi va chidir bargohlarning tikishga sharoit hozirlanib, qo'shinning irodasi mustahkamlandi. Musulmonlar qo'shinining muhim strategik o'rniga oldin berib o'rilishib olganligi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Badr suyiga mushriklardan burun berib o'rilishib bilish va ularning bu o'rinni oldin egallab olishining oldini olish uchun qo'shinni qo'zg'adi va jiddiy yo'l yurib, oqshom bir mahallada Badr suv manbalaridan birining yeniga kelib tushdi. Bu chaqda Ubab ibn Munzir
raziyallohu anhu go'yo bir harbiy mutaxassisdek o'rnidan turib, "Ey Rasululloh, bu yerga Allohning buyrug'i bilan tushdingmi yoki jang tadbiri uchun o'z ra'ying bilan tushdingmi?" deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jang tadbiri uchun o'z ra'yim bilan tushdim dedi. Ubab raziyallohu anhu, "Ey Rasululloh, bu yerga tushish muvofiq emas. Qo'shinga buyruq qilgin. Biz bu yerdan qo'zg'ilib, Badr suvlaridan mushriklarga yaqinroq bir suvning yeniga berib, urilishib, bir ko'l yasab, suv chiqib jiqlib olayli. Ondan boshqa quduq va ko'llarni ko'mib o'tayli. Shuningdan keyin urush qilsak, biz suv qiyinchiligidan qiynalmaymiz. Dushman suv icholmay qiynaladi" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "To'g'ri aytding" dedi-da, qo'shinni tezdan harakatlantirib, dushman qo'shiniga ancha yiroq bo'lmagan bir suv bo'yiga tun nisbada kelib tushdi. Ondan ko'l ko'lab, suv jiqlab olib, boshqa suv manbalarini tindirib o'tdi. Qo'mondonlik bargohi. Musulmonlar suv bo'yiga kelib urilishib bo'lgandan keyin Said ibn Muaz raziyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga kutilmagan ahvolning yuz berish ehtimoliga qarata oldin tayyorlik ko'rish va g'alaba qilishdan burun mag'lubiyatni o'ylab qo'yish nuqtai nazari bo'yicha musulmonlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uchun maxsus bir qo'mondonlik uyi ta'sis qilib berish taklifini berdi. U mundaq dedi: "Ey Rasululloh, biz sana bir yog'och qo'rsham uy bino qilib, yeniga ot uloqlarimizni tal qilib qo'yib, ondan jangga kirayli. Agar Alloh bizga g'alaba nusrat ato qilib, dushman ustidan g'olib kelsak, ko'nglimizdagidek ish bo'lgani. Navoda aksicha ish bo'lib qolsa, etinga mingan peti Madinada qolib qolgan musulmonlarning qishig'i berib olsanda, Alloh seni ular bilan qo'g'daydi. Chunki Madinada seni bizning bakrak suyadigan va jon pido qiladigan nurg'un kishilar qolib qoldi. Ular sening dushman bilan tutishib qilishingni bilgan bo'lsa-da, hargiz ayrilib qolmaydi." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Said raziyallohu anhuning bu so'ziga opirin o'qidi va uningga xayrlik bilan duo qildi. Shuning bilan musulmonlar harakatlanib, urush maydonining sharqiy shimol tarafiga joylashgan egiz bir do'ng ustiga jang maydoniga qaratib, yog'ochda qo'rsham qilib bir uy bino qildi. Shundaqla Said ibn Muaz raziyallohu anhu boshchiligida Ansor yoshlardan bir qancha azimatni maxsus payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni qo'g'dash uchun qo'mondonlik bargohi atrofiga o'rlashtirdi. Qo'shinni safarbar qilish va kechani bidor o'tkazish. Qo'mondonlik bargohi bitgandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'shinni safarbar qildi. U jang maydonida salmoq qadam tashlab mengib, inshaalloh at mavu palani o'ldirilgan joy, avu inshaalloh palani beshini yeydigan joy deb qo'li bilan ko'rsatishga boshladi. Ondan shu yerdan bir tüp daraxt tuviga berib namoz o'qish bilan kechani betar o'tkazdi. Musulmonlar ko'ngillari xotirjam, ochiq yo'riq, to'lib toshgan ishonch bilan yuraklarni to'xtatgan holda yetib, Alloh taolaning munu oyatidagi bishoratlarni o'z ko'zi bilan ko'rish orzusida rahatlik uxlab oldi. O'z vaqtida Alloh tinchlantirish yuzidan sizlarga uyqu beg'ishladi. Tahorat ilib, g'usl qilib, pok bo'lishinglar uchun, sizlardan shaytonning vasvasasini ketkizish uchun, Allohning yordamiga ishonch qilib, ko'ngillarning to'xtirishi uchun, qadiminglarning qumga petib ketmay, mazbut turishi uchun Alloh sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Qur'oni Karim sura Anfal 8-sura 11-oyat. Bu Hijriyaning 2-yili, ya'ni Ramazon 9-oyning 17-kuni jumaga tong otadigan kecha edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mushu oyning 8 yoki 12-kuni yo'lga chiqib, payshanba kash mushu yerga yetib kelgan. Makka qo'shini jangga otlanish oldida ularning ichki qismida ixtilof yuz berganligi. Quraysh Arab Badri vodisining Madinaga yiroq chetiga joylashgan bargohida kechini beharoman uxlab o'tkazdi.
әтісі әтеген қошыларыны рәткі селіп, Nağır sonay daqı dumbaqlardan çelip, dönglik tarafdan hayve bilen Badri vadisiga qarab van tushdi ve ularning ichidan bir qancha kishi Udul payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ko'liga qarab o'zini otdi. Bu chaqda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularni suv ishkili qo'yinglar dedi. Ulardan shu kuni suv ishkanlarning hammasi o'ldirildi. Faqat Hakim ibn Hizam aman qilib keyin musulmon bo'ldi ve taqvodor musulmonlardan bo'lib ketdi. U qasimini mubolag'a qilmoqchi bo'lsa, meni Badrda aman qo'ygan Alloh bilan qasam deydi. Asli gapimiz kelayli. Quraysh qo'shini tuvanga tushib to'xtagandan keyin ular Umayr ibn Vahab Jumahni Madina tarafdan kuch quvvatini yoki son sifatini egallashga avatdi. Umayr itiga minib, qo'shinning atrofini yiroqdan ot choptirib, bir aylanib chiqqandan keyin qaytib kelib, taxminan 300 odam ekan, balkim ozroq kam yoki ziyoda chiqadi. Uningdan jiq emas, lekin to'xtab turinglar. Men qarab baqay. Ularning bo'ktirma qo'shini yoki yordamchi qo'shini bormi taxi? dedi-da. Etini yana choptirib, o'ymonliqning yiroq chetigacha berib keldi va g'ayri ahvol sezmagandan keyin qaytib kelib, men hech narsani bayqamadim, lekin Quraysh jamoasi bola qazoning oshkora o'limini ko'tirib kelayotganligini, basirib to'gilarining ochiq oshkora o'lim to'shiyotganligini ko'rgandek bo'lyapman. Ularning qilishlaridan boshqa hech qanday mudofiyalanish aslahasi yoki panohlanish qarorgohi yo'q ekan. Azbaray Xudo, sizlarning biri o'lmagicha ularning bizni o'ldirgili yani qayta o'qay. Azbaray Xudo, sizlardan biri o'lmagicha ulardan birini o'ldirgili bo'lmaydi. Navoda ular bu qitim sizlarning iqtidorliq odamlaringlarni yo'qotib, uningdan keyingi hayotning nima lazzati? Shuni obdan o'ylab ko'ringlar dedi. Bu chaqda boshdan oxir urush qilish fikrida ching turib kelgan Abu Jahil ibn Hishamga qarshi qo'shinni qaytirib ketishni tajabbus qiladigan yana bir fikr iqimi paydo bo'ldi. Uning jarayoni bundoq bo'ldi. Ularning ichidan har kim ibn Hizam qo'shin sarkardalari bilan ayrim so'zlashdi va O'tma ibn Rabiyaning qishig'iga kelib, "Ey Abu Valid, Lutbaning kunyat ismi. Sen Quraysh xalqining kattasi, hurmatga sazovor boshlig'i. Sen abadil abad yaxshi noming qiladigan bir ishga qiziqamsan" dedi. O'tba, "Qandaq shu?" Hakim degan edi. Hakim ibn Hizam, "Qo'shinni qaytirib ketsan va ittifoqdishing Amr ibn Hazramni Nahl qo'shini vaqasida musulmonlar tarafidan o'ldirilgan" deb izohat beribdi. "Ning xun haqqini ustingga olasan" dedi. O'tba, "Cho'qim qilaman, bu ishqa sen menga kepil bo'lgin. U degan mening ittifoqdishim, uning xun haqliqi va bo'lib ketilgan mollari mening zimmamga qolsin" dedi. Onda u yana Hakim ibn Hizamga, "Sen hozirla ibn Manzal ning qishig'i borgin. Men ko'pchilikning ishini uning puchilib qo'rqaman. dedi. Ondan O'lpa o'rnidan turib qo'shin ichida so'z qildi. U mundaq dedi: "Ey Quraysh xalqi, sizlar Muhammad va uning odamlari bilan urushib nima qilasizlar? Qasam qilib aytamanki, agar uni yengmoqchi bo'lsak, odam qarab turib o'z tog'isining o'g'lini yoki amochisining o'g'lini va yoki o'z jamoatidan bir kishini o'ldirishga majbur bo'ladi. Bu qandoq bo'ladi? Shuni biz qaytib Muhammadning ishini boshqa arab qabillalariga qoldiraylik. Ular g'olib kelib Muhammadning adibini bersa nihoyat yaxshi bo'lgani. Navoda aksicha Muhammad g'alaba qilib qolsa, uning g'albasi sizlarning g'albanglar." Angacha Hakim ibn Hizam Abu Jahilning iniqi berib, Abu Jahl bu chaqda savutlarini kiyib jang tayyorligini qilyotdi. "Ey Abul Hakam, bu Jahlning kunyat ismi debdi. O'tma ibn Rabiya
mening qishingga mundaq gaplar bilan avatdi degan edi. Abu Jahl qo'pollik bilan azbroyi xudo unba Muhammad va uning odamlarini ko'ribla qo'rqib yuragi yig'ib ketibdi. Hargiz undaq qilg'ili bo'lmaydi. Alloh bilan qasam qilamanki, Alloh biz bilan Muhammadning o'tirisidan adil hukm bilan ayirib qo'ymoqcha qat'iy qaytmaymiz. O'tbaning bundaq deyishi Muhammad va uning odamlarining qo'shinimizga nashtliq bo'lib qoldiganligiga ko'z yetgan. Aslida uning o'g'li Abu Huzayf va Ibn O'tba burunli musulmon bo'lgan bo'lib, hijrat qilib ketgan. Shularning qaytida shunga u o'z bolasidan ansiragan gap dedi. O'tbaga Abu Jahlning azbroyi xudo o'tba qo'rqib yuragi eg'ib ketibdi degan haqorat so'zi angladi. U oz qoldi. Kimning qo'rqib yuragi eg'ib ketganligi hali ma'lum bo'ladi. Meningmi va yoki uningmi dedi. Abu Jahl bu qarshilik fikr iqimining texmi kuchib ketishidan ansirab, Hakim ibn Hizam bilan shunchalik so'zishibla Amir ibn Hazramni Naxla qo'shiniga o'ldirilgan Amr ibn Hazamning qon qayrindishi ga darhol odam avatdi va sening ittifoqdishing, ya'ni Zohid boka o'tba demoqchi, qo'shinni urushmay qaytirib ketmoqchi. Bo'lyapti. Halbuki sen qayrindishingning o'limini o'z ko'zing bilan ko'rgan emasmi? Shunga darhol qayrindishingning qisosini ilishib berishni talab qilgin dedi. Shuning bilan Amir darhol qo'shin arasiga chiqib kasni ochdi. U dard alamga chidamaganligini bildiratdi va voy Amri, voy Amri, voy qayrindishim deb tovlig'il turdi. Buning bilan ko'pchilikning asabiyati qaynadi, niyatlari buzildi, ish ta'tirisiga yondi va o'tba tashabbus qilgan oqilona tadbiri tantaklik bilan cho'rib tashlandi. Qisqasi, tantaklik tadbir ustidan g'olib keldi va tinchlik uchun ko'rsatilgan bu tirishchanlik hiyla mekr bilan besiqtirib etildi. Ikki taraf bir-biriga ko'rindi. Mushriklar hayva bilan dong tarafdan tushib kelib, ikki taraf bir-biriga ko'rinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam: "Ey Alloh, mana bu Quraysh o'zining takabburligi va cho'ngchiligi bilan sen bilan qarshilashqili va sening payg'ambaringni inkor qilg'ili keldi. Ey Alloh, sen menga va'da qilgan yordamingni nozil qilgin. Ey Alloh, ularni hozirla halok qilgin" deb duo qildi. Va yana payg'ambar sallallohu alayhi va sallam dushman qo'shini ichida qizil to'yga minib olgan O'tb ibn Rabiyani ko'rib, ularning orasida yaxshilik bor deyilsa, cho'qim qizil to'ygilik kishida bor edi. Ularning shuning gapiga o'rnagan bo'lsa, to'g'ri qilgan bo'ladi dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam musulmonlarning safarlarini tartibga soldi. U saflarni o'ngshab tuzayotganda mundaq bir qiziqarli ish yuz berdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning qo'lida saf tuzish uchun elib olgan bir tal tig'siz o'q bor edi. U Savod ibn G'uziya raziyallohu anhuning safdan chiqib turib olganligini ko'p "Tuz tur, ey Savod" deb uning qo'rsqiga noqib qo'ydi. Savod: "Ey Rasululloh, meni urding, qisos olaman" deb turib oldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam: "Mana qisos olgin" deb qo'rsqini ichib bergan edi. Savod payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni quchoqlab, qo'rsoqlariga suyib ketdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam: "Bu nima qilganing, Savod?" deb so'rgan edi. Savod: "Ey Rasululloh, ko'rib turibsan, oldimizda o'lim ko'rinib turibdi. Shunga hayotimning oxirgi minutlarida mening tenim sening teningga tegsin dedim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Savodga xayrlik bilan duo qildi. U saflarni tuzab bo'lgandan keyin qo'shinga eng oxirgi buyruqni topshirib, olmog'icha dushmanga hujum qilmaslik to'g'risida buyruq berdi. Ularga jang qilish usuli to'g'risida alohida yo'l yo'riq berib, dushman bostirib kelsa, ya'ni umumyuzlik hujum qilsa, yara beg'irlab o'q uzinglar. Atqandimi arqa-arqadan aram bermay etinglar va ustinglarga besib kelmaguncha qilich sug'armanglar dedi. Ondan Abu Bakr raziyallohu anhu bilan billa qo'mondonlik bargohiga qaytdi. Said ibn Ma'az raziyallohu anhu
muhofizatchi azimatlarni boshlab bargoh darvozasi oldiga kelib qilichlarini shimoylab jangovar holatda turdi. Ammo mushriklarning ichidan Abu Jahil ibn Hisham duo qo'l ko'tarib, "Ey Alloh, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam demoqchi, bizdan sili rahimni usti, biz uqmaydigan bir nimani din deb elib keldi, uni hozirla halok qilgin. Ey Alloh, ikki tarafning qaysimizning ishi sening dargohingga maqbul ko'rilsa va uningdan rozi bo'lsang, bugun nusrat yordamingni shu tarafga ato qilgin" dedi. Bu haqda Allah Taala tuvandagi oyatni nozil qildi. Ey kuffarlar jamoasi, agar sizlar g'alabani tilasanglar, g'alaba allaqachon sizlarga keldi. Yana u sizlarning zininglarga keldi. Agar payg'ambar bilan dushmanlashishdan yansanglar, bu sizlar uchun yaxshidir. Agar uning bilan yana urushsanglar, biz uningga yana yordam beramiz. Qo'shininglar ko'p bo'lgan taqdirdami, u sizlardan hech narsani dabbi qilib berolmaydi. Alloh haqiqatan mo'minlar bilan billadir. Qur'oni Karim Sura Anfal 8-sura 19-oyat. Tun nisbi va tunji jang ushquni. Jang pelikiga tunji bo'lib o't yoqquchi mushriklar tarafdan Asvad ibn Abdul Asad Mahsumi bo'ldi. U mijozi qo'pol, barqiliq odam edi. U jang maydonida Allohga ahda bermanki, cho'qim ularning ko'lidan suv ichaman yoki uni bulg'ayman va yoki shuning uchun o'laman deb sakrab maydonga tushdi. U maydonga tushib edi, musulmonlar tarafdan Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallohu anhu maydonga tushdi. Ikkilan bir ikkicha qilish urushtirdi-da. Hay, Hamza bir o'rilibla uning bir pochiqini uzib atdi. Shuning bilan Asvad o'ngdisiga yiqilib tushdi. Uning kesilgan putidan chirt-chirt qon chachirmoqda edi. U yiqilgan o'rin ko'ldan xali yiroq bo'lsa-mu, biroq u qasimini o'rlash uchun 3 putliq bo'lib o'milab ko'l tarafga o'zini otdi. Lekin Hamza uni qo'g'lab kelib ko'lning ichida qilichlatdi. Yakmu-yak elishish. Asad ibn Abdul Asadning o'ldirilishi o't elish oldida turgan jang pelikiga chaqmoq chaqdi. Shuning bilan Quraysh chavandozlaridan 3 kishi maydonga tushib keldi. Ularning hammasi bir oilaning kishilari bo'lib, O'tba uning qarindishi Shayba va Urbaning o'g'li Valid qatorlilar edi. Ular sabtdan etilib chiqiblar yakmu-yak elishishni talab qildi. Bu chaqda ularga Ansar yoshlaridan 3 yigit Avf, Muavviz va Abdullah ibn Ravaha lar maydonga tushgan edi. Mushriklar tarafidan tushganlar, "Sizlar kim bo'lasizlar?" deb so'radi. Musulmonlar tarafidan chiqqanlar, "Ansar yigitlarimiz" deb javob berganda, ular "Yaraysizlar, layoqatli tang tutishlar ekansizlar. Afsuski, biz sizlar bilan urushmoqchi emasmiz. Bizga Qurayshlardan chiqsin" dedi. Uningcha ularning e'lonchilari, "Ey Muhammad, bizga Qurayshdan odam chiqargin, bizga o'zimizning tang dematlarimizni chiqarib bergin" deb cho'qon ko'tarishdi. Şoň Peygambär sallallahu aleyhi ve sellem "Ey Abu Ubeyde ibn Haris, tur. Ey Hamza, tur. Ey Ali, tur" dedi. Ular sapdan ayrılıp müşriklerinin aldığı yıkılıp beribedi. Müşrik taraf "Sizlar kim bo'lasizlar?" deb so'radi. Musulmonlar o'zlarining tonishtirib edi. Ular "Yaraysizlar, amdi tehi layoqatlik tang dematlar chiqibsizlar" deyishdi-da, ko'z yumib ochqicha tutishib ketishdi. Abu Ubayd radhiyallohu anhu u hammadan pishqadam yashangan kishi edi. O'tba ibn Rabi'a bilan tutishdi. Hamza radhiyallohu anhu Shayba bilan tutishdi. Ali radhiyallohu anhu Valid ibn O'tba bilan tutishdi. Hamza bilan Ali radhiyallohu anhuma o'z raqiblariga ommonni zamonga bermay qilish urib birdamla yer tishlashdi. Ammo Ubayda radhiyallohu anhu raqibi O'tba bilan qattiq ilishib, har ikkisi bir-birini ig'ir yaralantirib, holsizlanib ketdi.
Şoňa Hamza bilen Ali raziyallahu anhuma ötbege hücum kılıp onu cehennemge uzatdı. Ondan Ubeyde raziyallahu anhuni götürüp meydandan qaytıp kirdi. Onun bir puti üzüp edi. O Badri uruşi ayaklaşıp 4-5 günden keyin musulmonlar Madinaga qaytishida Sapra degan yerga kelganda ölüp ketdi. O shuningcha bir ig'izmi dard alam shikoyat qilmagan edi. Ali raziyallahu anhu qasam qilgan holda mo'minlar va kuffarlardan iborat bu ikki firqa Parvardigori to'g'risida munozirlashdi. Qur'oni Karim Sura Haj 22 sura 19 oyatning bir qismi degan oyatlar shular haqida nazil bo'lgan deydi. Umumiy hujum. Bu bir maydon yak elishishning natijasi mushriklarga nisbatan talafotlik boshlanish bo'ldi. Ular eng yaxshi mahir chavandozlaridan va qobil qo'mondonlaridan biroqla 3 kishidan ayrilib qoldi. Shunga ular g'azab o'tida yondi va musulmonlarning keng ko'lamda umumiy hujum qo'zg'adi. Ammo musulmonlar Alloh taologa sig'inib, yordam va madad tilab, o'z o'rinlaridan qo'zg'almay, mudofiyada turib, dushmanni ig'ir talafotga uchratdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Alloh taologa iltijo qilmoqda. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qo'shinning saflarini radga silib, jang maydoniga oid talablarni o'tirg'a qo'yib bo'lib, qo'mondonlik uyiga qaytgandan keyin Alloh taoloning uningga va'da qilgan yordam va nusratlarini tilashga boshladi. U iltijo qilib: "Ey Alloh, menga va'da qilgan yordamingni nozil qilgin. Ey Alloh, men seningdan o'z va'dangni ishga oshirishingni tilayman", dedi. Hatto iltijo g'arq bo'lib ketganlikdan o'shnisidagi ridomi tushib ketgan edi. Abu Bakri raziyallohu anhu ridoni yerdan elib yepindirib qo'yib: "Ey Rasululloh, endi bo'ldi qilg'in, Parvardigor Allohga ko'p iltijo qilding", dedi. Alloh taolo o'zining farishlariga vahiy qilib: "Men sizlar bilan birga mo'minlarning urush maydonida sabotlik qilinglar. Kuffarlarning dillariga qo'rqinch soliman." Qur'oni Karim Sura Anfal 12 oyatning bir qismi, dedi. Va payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga vahiy qilib: "Men sizlarga orqama-orqa tushadigan 1000 farishta bilan yordam beraman", dedi. Yordamchi qo'shin. Shu an payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ko'zini yumib bir necha daqiqa sukutga cho'mdi. Ondan beshini ko'tarib: "Xush xabar. Ey Abu Bakri, mana Jibril chang to'zan o'rlitib kelyotdi", dedi. Ibn Issoq rahimahullohning rivoyatida payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Abu Bakr raziyallohu anhuga: "Xush xabar, ey Abu Bakri, Allohning yordami keldi. Mana Jibril tulparlarni choptirib, chang to'zanlarni o'rlitib kelyotdi", dedi. Ondan keyindan savutni qo'shlab kiyib, mushriklar to'pi mag'lub qilindi, orqaga qarab qochdi. Qur'oni Karim Sura Qamar 54 sura 45 oyat degan sakrab chiqdi va yerdan bir siqim sheg'il to'pini elib Qurayshlarga qaratib, "Alloh har qilg'ay" deb atgan edi. Ko'z, burun, quloqlarga to'p kirmagan bir mushrik qolmadi. Alloh taolo bu vaqtda: "Ey Muhammad, bir siqim to'pini mushriklarga atganingda sen atmading, balki amalda uni mushriklarning ko'zlariga Alloh atdi." Qur'oni Karim Sura Anfal 8 sura 17 oyat, dedi. Qaytirma hujum. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qo'shinga qaytirma hujumga o'tish buyrug'iga chiqarganda mushriklarning hayvisi allaqachon bo'shab, hujum qilish qizg'inligi yo'qolgan edi. Shunga payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning bu tadbirining musulmonlarning jang maydonida ustunlikni egallashiga nihoyat zo'r roli bo'ldi. Chunki ular hujumga o'tish buyrug'ini topshirib olgan hamon texi bu chaqda ularning jang qizg'inligi urg'ib turadi. Shundoq dahshat, yuqori jasorat bilan hujum qo'zg'adiki, dushman saflarini o'ngtay qilib, ularni sur to'qay qilishga boshladi va payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ustiga qo'sh savut kiyib
to'lib toshgan ishonch va unlik ovozda mushriklar to'pi mag'lub qilindi va cho'qim chekindirildi deb qo'mondonlik uyidan etilib chiqqanligi va qo'shinning jangovorligini hassalab oshiribdi. Natijada musulmonlar yo'lbostak etilib, jasorat bilan jang qildi va farishtalarmi hamdamga keldi. Ibn Saidning Ikrama raziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisida shu kuni ba'zi odamlarning kallasi usilib tushadi. Kimning qo'lida o'ldirilganligini bilgili bo'lmaydi. Yana ba'zilarning qo'li kesilib ketadi. Kimning qilish urg'anligini bilgili bo'lmaydi deyilgan. Ibn Abbos raziyallohu anhu mundaq degan: bir chaqda musulmonlardan bir kishi oldida qechib ketayotgan bir mushrikni qo'g'lab ketyotdi. Ushtumdan usti tarafidan qamchining urilgan ovozini va bir otliqning dit choh degan ovozni angladi. Qarasa, heliq mushrik oldida o'lik yotqudek bu kishi kelib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ahvolni so'zlab berib edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Rost aytsan, ashular 3-osmonning yordamchi qo'shinlari" dedi. Abu Davud Mazini raziyallohu anhu mundaq degan: "Shu kuni men bir mushrikni qo'g'lab ketyotdim. Qilichni uning urib bo'lguncha uning beshi yerga tushib bo'ldi. Men uni boshqalar o'ldirgan chig'i debdiman. Shu asnoda ansarlardan bir kishi Abbos ibn Abdul Mutallib Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning tog'asini asar elib keldi. Abbos azbray xudo, meni bu kishi asar olmadi. Meni nihoyat esil, chilan turuq, otqa minib olgan, basli, qobil chiroy, vasli kelishgan bir kishi asar olgan. U odam hozir ko'rinmaydi" dedi. Ansarlar: "Ey Rasululloh, uni men asar oldim" deydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uningga: "Jim tur. Sana Allah katta farishtalar bilan yordam bergan gap" dedi. Iblis jang maydonidan chekindi. Iblis farishtalarning mushriklarga zarba berayotganligini ko'rib, u yuqorida aytganimizdek Suraqa ibn Malik Juishumining siyoqida kelib ta hozirgacha mushriklar sepidan ayrilmagan edi. Keyniga yondi va osti sug'urilib chiqib tikib etmoqchi bo'ldi. Bu chaqda uningga Haris ibn Hisham uni haqiqiy Suraqa deb o'ylagan, eslib olgan edi. U Harisning maydasiga qattiq bir mush urib, yiqitib etdi va olmon-talmon qochishga boshladi. Buni ko'rgan mushriklar: "Nega, ey Suraqa, sen bizga boshpanoh bo'laman, boshdan oxir ayrilmayman degan-tingu" deb tovlashgan edi. Iblis: "Men sizlar ko'rmagan ishlarni ko'ryapman. Men Allohdan qo'rqaman. Allohning azobi nihoyat qattiq" deganicha qochib dengiz sohil tarafga g'oyib bo'ldi. Fojialik mag'lubiyat. Mushriklarning saflarida parchilanish va yemirilish alomatlari ko'rinishga boshladi. Ular musulmonlarning shiddatli hujumi oldida bardoshlik bera olmadi. Urush oxirlashay deb qolgan edi. Mushriklar to'pi taraf-tarafga jinni elib tikib etishga boshladi. Musulmonlar ularning keynidan qo'g'lab yurib, taslim bo'lganlarni asir elib, qarshilik ko'rsatganlarni o'ldirib, oxiri tal-to'kis mag'lub qildi. Abu Jahilning mag'lubiyatga tan bermay jon jahli bilan ching turganligi. Ammo bu qadim urushning bosh jinoyatchisi cho'ng tog'ut Abu Jahil ibn Hisham o'z qo'shinining saflaridagi yemirilish, patparastchilik alomatlarini ko'rib, bu xil foydasiz iqimning oldini olmoqchi bo'ldi. U hadab qo'shinni ilhomlantirib, ularga buyruq tushiradi va Suraqaning xoinligi sizlar umidlantirmasin. Bu degan Muhammad bilan oldin kelishayotgan planliq suiqasd, Shayba, O'tba va Validlarning o'ldirilganligidan huduqib ketmanglar. Ular oldirab ketdi. Lat va Uzza bilan qasam qilmanki, biz ularga arg'amchi tanlar bilan bog'lab elib ketishimiz kerak. Hech qaysinglar ulardan bir odamni o'ldiribla bo'ldi qilmanglar. Ularni asir elinglar. Biz ularga yomonlikning oqibatini rosa bir to'ntib qo'yayli, deydi. Lekin uning mag'lubiyatliklarining haqiqiy abdi basharisini tezda oshkorlanib qoldi. Uzoq o'tmay ularning saflari musulmonlarning shiddatli hujumi oldida parchalanishga boshladi va ularning to'pida patparaqchilik
yuz berdi. Shundaq. Uning yanida faqat bir qancha mushriklar qilib qolgan bo'lib, ular uning atrofiga qilish, nayzlar bilan mustahkam bir qo'rg'on shakllantirgan edi. Lekin musulmonlarning shiddatli hujumining bahayvat to'lqini oldida bu qo'rg'onlarmi buzilib etildi va nayza qilish to'saqlarmi parchaqlab tashlandi. Dal mushu chaqda bu qonxo'r jallod to'p orasida oq to'gidek ichilib qoldi. Musulmonlar uning ot ustida chep yurganini chiliqtirdi. Vaholanki o'lim ikki ansarni azimatning qo'li bilan uningga yiqilishga intizor edi. Abu Jahlning o'ldirilishi. Abdurrahman ibn Avf raziyallohu anhu mundaq deydi. Badri kuni men sabti turib atdim. Shunda qarasam, o'ng yonimda bir, so'l yonimda bir, ikki ansar yigiti paydo bo'ldi. Go'yo men ularga ishonmay qoldim. Ularning biri yana biridan yushirgandek qilib, "Itaga, menga Abu Jahl deganni ko'rsatib qo'ygan bo'lsangiz", dedi. Men uningga, "Inim, uni nima qilasan?" desam, u anglashimcha u Rasulullohga qattiq aziyat qilarkandiq. Hap, bugun uni ko'rib qoladigan bo'lsam, ikkimizning biri o'lim sharobini tetimoqcha uni qochirib qo'ymayman, dedi. Men bu yigitning jasoratiga rostla ajablandim. Shundaq turatdim, meni yana biri no'qidi va oldingiga o'xshash bir gapni devidi. Uzoq o'tmay Abu Jahlning dushman to'pi ichida o'ng so'lga qatirab yurganligini ko'rdimda, heliqi ikki yigitga, "Ko'rdinglarmi? Ana avuzlar istamoqchi bo'lgan odam shu", deb Abu Jahlni ko'rsatib qo'ydim. Shuning bilan ular qilichlarini o'ynatib, Abu Jahl bar tarafga ushqandek yurib ketdi va har ikkilan uningga tang qilish urib yiqitdi. Ondan qaytib kelib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ma'lum qilishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni qaysinglar o'ldirdinglar deb so'ragan edi. Har ikkisi "Ey Rasululloh, men o'ldirdim" deyishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam "Ikkinglar tang qilish urdinglarmi yo?" deb so'radi. Ular "Yo'q" deyishdi. Bu chaqda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularning qilishlariga qarab, "Ikkinglar tang uribsizlar" dedi va urushdan keyin Abu Jahlni din o'lja ilingan narsalarni Muaz ibn Amru ibn Jahmu mazkur ikki yigitning biri deb izohat beribdi. Buyurib berdi. Chunki ularning yana biri keyin jang davomiga shahid bo'lib ketgan edi. Urush og'irlashgandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Abu Jahlning qandoq bo'lganligiga kim qarab boqdi dedi. Shuning bilan kishilar uni izlab tarafga qaradi. Bir chog'da uni Abdullah ibn Mas'ud raziyallohu anhu tepib oldi. Halbuki og'irqi nafslarida jon talshyotdi. Shuning bilan Abdullah ibn Mas'ud raziyallohu anhu uning kechgisiga dastlab qo'li bilan uning soqolidan tutib turib, "Xo'p bo'ldimi? Ey Xudoning dushmani" deganda Abu Jahl, "Nimaga xo'p bo'ladi? Sizlar mendan katta odamni o'ldirganmi? Yoki sizlar o'ldirgan odamdan katta kim bor?" Dedimmi, rivoyat qilinuvchi esimda yo'q deb izohat beribdi, dedi. Va yana "Koshki meni dehqondan g'ayrirak biraylan o'ldirishchu", dedi. U yana birdan to'xtab olgandan keyin, "Ayta, bugun oxirgi hisobda kim g'alaba qildi?" deb so'radi. Abdullah ibn Mas'ud raziyallohu anhu, "Kim g'alaba qiladi? Alloh va Allohning payg'ambari g'alaba qildi, albatta", deb javob berdi. U Abdullah ibn Mas'ud raziyallohu anhuga, "Ey podachi bola, sen mushu fursatga nima degan tasdi erishding ha?" dedi. Aslida Abdullah ibn Mas'ud raziyallohu anhu Makkada ijaraga qo'y boqatdi. Abdullah ibn Mas'ud raziyallohu anhu bilan Abu Jahl orasida yuqorqi savol-javoblar bo'lib o'tgandan keyin u qilich bilan Abu Jahlning beshini uzib oldi va uni soqolidan ko'tarib payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning oldiga olib keldi. "Ey Rasululloh, mana bu Allohning dushmani Abu Jahl ibn Hishamning kallasi", deb yerga tashlagan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam, "Alloh yekigonidir, uningdan boshqa hech iloh yo'qdir", deb 3 qatim takrorladi. Ondan tashakkur etib, "Allohu akbar, go'zal mariya va hamd sanolar Allohga xosdir", u va'dasini ishga oshirdi. U bandasiga "Menga demakchi,
yordam berdi. Ko'p qo'shinni o'z yolg'iz mag'lub qildi. Yur, uni Abu Jahilni demoqchi. Mang ko'rsatgin dedi. Shuning bilan men payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga berib, uni ko'rsatib qo'yib edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu ablah mushu ummatning fir'avani edi dedi. Dil bir saat o'qibdiq, sevimli qarindoshlarim. Hammanglarning diqqat berganiga rahmat. Keyingi ya'ni atidagi bevosita o'qishligimizda biz mag'lubiyat xabari Makkaga yetib bordi degan mazmundan boshlab o'qiymiz. Ma'qul amsa, hammanglarning diqqat berganiga yana bir qatim rahmat. Alloh rahmat qilsin. Allohga omonat.